Assalomu alaykum. Ko'pchilik mendan prostata bezi shamollashi uchun, yallig'lanishi uchun zborniy dori ko'rsating deganda, men hozir sizlarga zborniy dori qilib ko'rsataman. Mana bu kuchalardan qilingan dori, mana bu kuchalardan tayyorlangan. Bunisi quvvat dori, tarkibini bilasizlar buni, ko'rsatganman. Mana bu anjabot. Buni hozir men bu sedana yog'i bilan qo'shib tayyorlaymiz. Bunisi bo'rsoq yog'i qo'g' bo'shlig'iga surishga. Xo'p, birinchi ishni nimadan boshlaymiz? Birinchi ishni Hindiston semechkasi bilan organizmni очищение qilib tozalab olishdan boshlaymiz. Birinchi kun tozalanganingizdan keyin ikkinchi kun har kuni ertalab quvvat dorini 1 choy qoshiq yeysiz, nahorga och qoringa. Bu polni ichakdagi shamollashlar, yallig'lanishlar, prostata bezi shamollashi, yallig'lanishini davolab beradi. Qizdirib davolaydi. Keyin ikkinchisi kechqurun uxlashingizdan oldin qo'g' bo'shlig'iga, kindikdan pastki qismiga bo'rsoq yog'ini yaxshilab surasizda. Hozir men tez-tez ko'rsatishga harakat qilaman. Mana bu giyohimizni olib, mana shunaqa sharoitda tayyorlab olasiz hozir. Ozgina sedana yog' qo'yasiz, ko'p qo'ymaysiz, ozgina. Hop, hozir buni bundoq qilamiz. Bunga ozgina tayyorlab, bu manni kashi ko'rinishida bo'lishi kerak. Shuni yaxshilab tayyorlab olib, bo'tqa qilib, qog'ozga bog'laysiz. Bu ham qizdiradi, qog'ozni qizdiradi. Kechqurun bu salafan bilan qo'yganingizdan keyin ketidan ro'mol bilan bog'lab qo'yasiz. Rossa ham qizdirib, shamollashlaringiz tortib oladi. Keyin mumiyoga o'tasiz. Mumiyoni moshday olib, ozginasini tuxumni sarig'iga eritib ichib olasiz.